Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Pulborus kanalida ko'rishtirganimizdan juda ham xursandman. Do'stlar, bugun sizlar bilan 100 koeffitsient ushlash strategiyasini qo'llab ko'ramiz. Ya'ni shu strategiya bo'yicha ko'pchilik aytdi, qanday qilib 100 ni ushlayapsiz? Bizga ham o'rgating. Shu strategiyani hozir sizlarga o'rgatib o'tmoqchiman. 100 ni ushlash uchun javunchalik professional bo'lish shart emas. Prosta shu strategiyani bilsanglar bo'ldi. Bu yoqda hozir video 25 minutlik 100 ushlash guruhi 25 minut vaqt o'tdi. Videoni qisqartirganman, shu sababli video sal tezroq yurishi mumkin. 100 koeffitsient ushlash uchun birinchi o'chirda nima qilishimiz kerak? Bu yoqda hozir ko'rib turgan bo'lsangiz, avto stavka va avto vivid deganlari hammasini ishlatamiz. Ikkita stavka qiladigan bo'limda ham stavka qilamiz. Ya'ni bu yoqda tepadagiga 2 koeffitsient bo'yicha qo'yamiz. Hozir men bu yoqda 10 ming so'mdan qo'yganman. Siz o'zingiz xohlagan summangizni qo'yishingiz mumkin, ya'ni hisobingizdan kelib chiqqan holda. Menda hozir 3 million bo'lgani uchun men bu yoqda 10 ming so'mdan stavka qila olaman. Aslarda agarda 100 ming yoki 200 ming, 300 ming bo'ladigan bo'lsa, bu summalarda ham 100 ni ushlasa bo'ladi, faqat kichkina summada tikishingizga to'g'ri keladi, ya'ni qanaqa 1400 dan yoki 2000 so'mdan tikishingizga to'g'ri keladi. Pulingiz kamroq bo'lsa, agarda pulingiz ko'proq bo'lsa, o'zingiz xohlagandek ko'proq tiksangiz bo'ladi. Hozir birinchi o'zirda bu yoqda nima qilishimiz kerak? O'yinga kirgandan keyin avto stavkani yoqamiz, ikkalasida ham, tepada ham, pastda ham. Va summa u o'zlar xohlagan summani qo'yasizlar, hisobiyardan kelib chiqib. Va avto vivid birinchisiga 2 koeffitsientga qo'yib qo'yamiz va ikkinchisiga 100 koeffitsientga qo'yib qo'yamiz. Maslahatim sizlarga qo'yib qo'yish maslahat beraman, chunki 2 u 1 da ham uchib ketadigan paytlari bo'ladi yoki 100 da, 100 dan o'tib 100 u 01 da uchib ketib qolishi ham mumkin. Bu yoqda avto vivid deb bosib qo'ysanglar, ровно 100 bo'lganda 100 da to'xtaydi. Yana nima? Bu yoqda hozir ikkita joyda ham stavka qilamiz. Nimaga ikkita joyda stavka qilamiz? Chunki bu yoqda e'tibor bergan bo'lsangiz, 2 koeffitsient orada 100 chiqquncha ancha-muncha beradi. Shu sababli ham masalan, tepadagi pastdagi tikilgan, pastdagi 100 ga yetib bormasdan uchib ketsa, siz shu 10 ming so'm minusga kiramiz hozir. Agarda tepadagi 2 koeffitsientga tikib qo'ysak, 2 koeffitsientga yetgan joylarda biz minusga ham kirmaymiz, plusga ham kirmaymiz. Shunda hisobimizdagi pul unaqa nima desam ekan, tez ketib qolmaydi. Ya'ni u uzoqroqqa yetadi pulingiz. Katta minusga kirmaysiz. Bu yoqda hozirda ko'rib chiqishingiz mumkin, mana o'zingiz hisoblab. Unaqa ko'p minuslar yo'q bu yoqda hozir, faqat shu 2 ga yetib bormagan joyda minusga kirasiz. Qolgan joylarda umuman minusga kirmaysiz, 100 ushlay olmagan bo'lsangiz ham. 100 ushlash strategiyasi qiyin emas. Shu agarda risk sal kamroq bo'lsin desanglar, g'adatda 3 soat, 2.5, 3 soat, 4 soatgacha ham kutsanglar bo'ladi. Ya'ni qanaqa o'yinga kirasiz va o'yinni tomosha qilasiz, shtop 3 soat, 4 soat ichida agar 100 bermasa, o'shandan keyin stavka qilsangiz risk ancha kam bo'ladi, chunki uje chiqish ehtimoli ancha katta. 4 soat agar bermasa, keyin uje qo'rqmay tiksangiz bo'ladi. Agarda yo'q, kutmayman deb risk qilishga qurbilar yetsa, hozir men o'zim kutganim yo'q, bu yoqda sirasi tikib ketdim, chunki pulim ko'prog'ida yetishiga ishonaman. Sizda agar pulingiz kamroq bo'lsa, shunaqa bir 2.5 soat, 3 soat kutib 100 ni bermasa, undan keyin shu o'zingiz summa stavka qilmoqchi bo'lgan summangizga tikib borilish kerak. Bu yoqda faqat kuzatib o'tirasiz, ya'ni stavka qildingiz, boshqa hech narsani bosish shart emas. Masalan, mana hozir ko'rib turganingizdek 67 ni uchib ketdi. 67 ni ushlaganimizda ham hozir bizda pul bo'lardi, ammo maqsad 100 ni ushlash, shu sababli hozir faqat 100 ni kutamiz. Boshqa kichkinaroq koeffitsientlarda ushlamaymiz, faqat 100 ni kutib shu yerda qarab o'tiraveramiz. Stavka qilib qo'ygandan keyin vazifangiz faqat qarab o'tirish, ya'ni masalan deylik, stavka adminion bo'lib ketishi mumkin yoki tikilmay qolishi mumkin. Shunaqa paytlar bo'ladi, internet yaxshilamay qolsa avtovod o'chib qoladi. Bu yoqda ko'rib turganingizdek, hozir summani ko'taryapman, nimagaki stavka qilib borgan paytingizda, masalan biz hozir 10 ming so'mni 100 ushlasak 1 million so'm bo'ladi. Bizda bu yoqda minus bo'layotgan summani, masalan 200 ming minusga tushdikmi, uje biz u foydani chiqarib olishimiz uchun 2 ming so'm gatiga ko'taramiz. 100 ming minus bo'ldi, masalan tikib o'tiribsiz, 100 ming so'm minus bo'ldi deylik. Siz masalan 10 mingdan tikyapsiz, hozir
Onu 11 ming so'mdan tikishni boshlaysiz. Yana 100 ming minus bo'lsa 12 mingdan, yana minus bo'lsa 13 mingdan. Shuna qilib 100 ming minusga 1000 so'm, 1000 so'm qo'shib borasiz. Shunda sizga toza foyda 1 million so'm toza foyda qoladi. Minuslaringizga yopib beradi. Hozir 1000 so'm sizni mana shuncha stavka qilib o'tirgan, yuzda ushlaganingizdan keyin sizni 1000 so'mingiz 100 ming pulga teng bo'ladi. Shu sababli dagon qilish bu yoqda faqat shu 100 ming minus bo'lsa siz shotingizdan 1000 so'm dagonga qo'shasiz. Endi agarda kichkinaroq summada bo'ladigan bo'lsa, siz bu yoqda 1000 so'm qo'shish shart emas. Masalan, 200 ming bilan o'ynayotgan bo'lsangiz, 1400 so'm tikib, qanaqa deysam ekan, 10000 so'm masalan, 10000 so'm minus bo'ladigan bo'lsa, siz 100 so'mga ko'tarishingiz mumkin shotingizni. 1400 dan emas, 1500 dan tikasiz. 20000 minus bo'lsa, uje 200 so'm. Sizga razinsasi unaqa katta sezilmaydi, chunki 100 koeffitsient ushlagan paytingizda 100 barobar ko'payadi-ku, shu sababli bu strategiya bo'yicha ishlash ham juda ajoyib, zo'r. E'tibor bergan bo'lsangizlar, boshqa videolarimda ham tepada shunchaki stavka qilgan paytimizda tepada o'ynayman, a pastdagini stavka qilib qo'yib hech olmayman, chunki u har ehtimolga qarshi, masalan, 100 chiqib qoladigan bo'lsa, u kichkinaroq summada tikib qo'yaman, tepadagi summani kattaroq tikaman. Har ehtimolga qarshi agar 100 chiqadigan bo'lsa, menga bu qo'shimcha daxod bo'ladi, ya'ni plus. Ha, hozircha kutamiz. Yomon ketmayapti. Sizlar ham shunday qilib 100 ni ushlasangiz bo'ladi. 200 ming pul bilan ham 100 ni ushlagan vaqtlar bo'lgan, unaqa ko'p bo'lgan. Agarda xohlasanglar, ya'ni 200 ming pul bilan 100 ni ushlashimi, ya'ni 100 ni ushlashga harakat qilib ko'raman video. Kommentariyada yozib qoldiringlar, agar 200 ming so'm bilan ham, masalan, deylik, hammada ham katta pul yo'q, shu sababli agarda 200 ming so'm 100 ming bilan 100 ni ushlash deb ayta olmayman, sal kichkinaroq summa 100 ming, chunki o'zim ushlagan summam shu 230 ming so'm bilan 100 ni ushlaganman. Agar xohlasanglar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Kommentariyalarni hammasini o'qiyman, javob beraman. 200 ming so'm bilan shu 100 ni ushlashni video qilishim xohlasanglar, agar kommentariyada yozib qoldiringlar, men shu videoni agar ko'proq odam golos yig'ilsa 200 ming so'm bilan shu 100 ni ushlagan videosini ham chiqaraman. Prosta kichkina summa tikilsa, kichkinaroq summada daxod bo'ladi. 1400 dan tiksangiz, 100 ni ushlasangiz 140 ming so'm bo'ladi. Shu sababli hozir 10 ming so'mdan tikyapman, chunki menda bu hozir bunga imkoniyat bor tikishga, shu sababli. A, sizlar bu yoqda 10 ming so'mdan tikishlar shart emas, kichkinaroq summada tiksangiz ham bo'ladi. Ha, aviator o'ynaganlarga aviator va lucky jet o'yiniga bu strategiya ikkalasiga ham tushadi, chunki 200 ming bilan 100 ni ushladim deganim. Aviatorda u paytda aviator o'ynardim, hali lucky jet chiqmagan paytlari. Aviatorda shu 200 ming so'm bilan 100 ni ushlaganman. Hozir kimda kim bu o'yinga qiziqadigan bo'lsa, silkasini, ya'ni Telegram kanalimiz silkasini video tagida yoki kommentariyadan olishingiz mumkin bo'ladi. Telegram kanalimdan bir win ilovasini yuklab olishingiz mumkin bo'ladi yoki to'g'ridan-to'g'ri saytga kirib ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, yaqinda Lucky Jet o'yinlari haqida, mana Lucky Jet o'yini uchun signal bermoqchiman, ya'ni signal chiqarmoqchiman. Bu signal qanaqa bo'ladi? Yaxshi vaziyatlar, masalan, deylik, dagon bilan ishlasa bo'ladigan yaxshi vaziyatlar. 2 koeffitsient bo'yicha, o'sha 2 koeffitsient strategiyasi bo'yicha dagon bilan ishlaydigan paytlar bo'lsa, masalan, 5 ta stavkami yoki 6 ta, 7 ta stavkami, shunaqa paytlari o'zim analiz qilib sizlarga bu yoqqa Telegram kanalimga tashiman. Stavka qilsa bo'ladigan paytlarni. Ha, hozircha yomon emas, uje 13 mingga ko'tardik. Shuningdek do'stlar, videoga like bosishni unutmanglar, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Ha, aytgancha Telegram kanalimizda yana faqat signal emas, yo'qda voucherlar ham o'shda tarqataman bilmaganlar uchun. Har bir video chiqqanidan keyin, masalan, 50 ta like yoki undan ko'proq voucher soniga qarab like ni aytaman. 5 ta like uchun, 5 ta voucher uchun 50 ta like u bir pasda yig'ilib ketadi, shu voucherni Telegram kanalimga tashiman. Shu sababli ham Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi.
Ha, hozircha 100 ni kutyapmiz, уже mana 14 mingdan stavka qilishni boshladik. Bu strategiya bo'yicha ishlagan paytda pulni ko'tarishni esingizdan chiqarmang, chunki masalan deylik 14 mingdan tikyapsiz. Ya'ni 1400 dan deylik, 1400 dan siz tikib boryapsiz. 100 ni ushlasangiz 140 ming bo'ladi. Siz stavka qilib borayotgan paytingizda yutqazgan summangiz, masalan minus bo'lgan summa 140 mingdan oshib ketsa, siz уже plusga chiqa olmaysiz. Faqat yutqazgan plus qaytib keladi. Shu sababli 100 ni ushlaganda kattaroq foydaga kirish uchun siz bu yoqda 100 so'm 100 so'm qo'shib borishingiz kerak. Xohlang 10 ming minus bo'lgandan keyin 100 so'm qo'shing. Xohlang 50 ming minus bo'lgandan keyin 500 so'm qo'shing. U o'zingizga bog'liq. Maslahatim 100 so'm 100 so'm. Har 10 mingga 100 so'm qo'shib borganingiz yaxshi, chunki 500 so'm birdaniga qo'shaman deb kutib o'tirgan paytingizda o'sha masalan deylik 50 ming minus bo'lmasdan 49 ming minus bo'lib turib 100 ni berib qolsa sizga доход ozgina kamroq bo'ladi. Shu sababli 100 so'm 100 so'm qilib agar 1400 dan tiksangiz, kattaroq summadan tiksangiz, o'zingiz shu yutqazgan summangizni foizini hisoblab chiqasiz, qancha bo'lishini 100 koeffitsient bo'lganda shu to'p yutqazgan summangiz chiqishi kerak. O'shanga qarab tikilib boraveradi. Bu yerda ko'rib turganingizdek, hozir 2 koeffitsientga borgan paytda bizni pastdagi hozir 100 ni ushlamoqchi bo'lgan stavkamizni yopib ketyapti. Ya'ni mana 14 uchib ketdi, a tepadagida уже 2 koeffitsient bo'yicha biz 30 ming so'm yutdik, ya'ni 15 ming so'm toza o'zimizni foydamiz, tikkan pulimizdan tashqari. A 2 ga yetib bormagan paytlar u minus hisoblanadi уже, u shu sababli ham masalan 2 ga boradi, 2 dan oshadi, ba'zi 2 ga yetmay qoladi. Shu 2 ga borgan paytlar uchun ham bu strategiya bo'yicha unaqa qo'rqinchli strategiya emas, prosta odamlarga shunaqa ko'rinadi, qo'rqinchli. Nimaga? Chunki bu yoqda siz hozir faqat minusga kirasiz. Ko'pchilik bu narsani qilishga qo'rqadi, ammo bitta sinab ko'rsa, o'zlari ham tushunib yetadi shu bu narsa osonligi haqida. Bu unchalik qiyin strategiya emas. Prosta odamlar o'zi sinab ko'rmaguncha sal qo'rqish bo'ladi baribir. Chunki boshida o'zim tikkanimda ham birinchi marta bir yarim yilmi, 2 yil oldin o'zimda ham shunaqa qo'rquv bo'lardi. Chunki baribir o'zi bor puliz 200 ming bo'lsa, shuni ham 100x uchaman deb stavka qilishga odam baribir qo'rqadi boshida. Ha, 100 ni berdi shekilli. Da gap yo'q. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, 1,5 million foyda. Ha do'stlar, bu oyunni o'ynash uchun ssilkasini aytganimda Telegram kanalimda qoldiraman. Telegram kanalim ssilkasini videoning tagida qoldiraman. Videoga like bosishni unutmanglar do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr.